O'zing bilad, lo'li bilad, yobba-navrot bular qachon odam bo'lib qoldinglar sanlar? Mani qo'tag'imdan past odamsanlar. Sassiq lo'li bilad. Jirkanch гандон lo'lisanlar. Umumiy lo'lilar aytyapman. Общий. Bo, to'dalanib ket, to'day bilan. Mani qo'tag'imdan past odamsanlar sanlar. So'rab mandan. Qachondan beri odam bo'lib qolding, onangni kessin san гандон lari. Bu bilad O'zbekistonni bilad yerga urib, bilad pastga urib, gadoychilikdan boshqa borku qilayotgan ishlaring yo'q нахуй. Qo'tag'im bormi bilad gadoylik qilib? Chiq нахуй, ishla bilad, tirikchilik qil. Xotining bilan gadoychilik qilib bo'ladi, честь ing yo'q нахуй bilad, erkak bilan, сука. Uyingga turib olib bola xotinni gadoychilikka jo'nataverasan-da, uyingga turib bilad ishlamay нахуй xotiningni o'sha topib kelgan noniga kun kechirib yurasan, сука. Честь i yo'q нахуй bilad. Sanlarni borku o'zlaring ham past, millating ham past нахуй. Umuman butun O'zbekistonni borku вообще, короче, nomini pastga urgan haromisanlar. Gadoy, сука, bilad. Qachon xotin bir burda non topib kelsa, man qornim to'qlab qo'yadi. Qo'tag'i, гандон, basharangga qo'tag'i. Mana shuni гандон конченый пидарас lullaga yetkazib qo'yinglar. Mani qo'tag'imni yeysan, qo'tag'imdan past odamsan, yana ham aytyapman senga. Sog' bo'linglar, salomat.